ichimlikka suvda eritilgan kaliy sarbat qo'shilgandan so'ng pH qiymati 3.37 bo'ldi. Ichimlikdagi qaysi zarrachaning konsentratsiyasi yuqoriroq bo'ladi? Sarbat kislotaningmi yoki sarbat anionininmi? Javobingizni izohlang. Demak, pH qiymati 3.37 bo'lganda qaysi zarrachaning konsentratsiyasi yuqori ekanligini aniqlashimiz kerak. Yodingizda bo'lsa, o'tgan masalada biz titrlash egri chizig'ini chizgan edik va yarim ekvivalent nuqtaning pH qiymati unda 4.177 ekanligiga e'tibor qaratgan edik. Bizning eritmaning pH qiymati esa 3.137. Keling, ushbu egri chiziqdagi 3.137 ni qidirib topamiz. Mana u 3 dan biroz balandroq, 4 dan esa pastroq. Demak, biz mana bu nuqtani qidirmoqdamiz va ushbu holatda zarrachalardan qaysi biri ko'proq bo'ladi? Sarbat kislotami yoki sarbat anionimi? Demak, yarim ekvivalent nuqtada yodingizda bo'lsa, aynan mana shu nuqtada sarbat kislota va anionning konsentratsiyalar o'zaro teng bo'lar edi. Mana bu yerda yozish mumkin H6H7O2 ning konsentratsiyasi teng bo'ladi C6H7O2 minusning konsentratsiyasiga. Biz esa bu yerdan biroz o'ngroqqa yurmoqdamiz va kislota qo'shishda davom etmoqdamiz. Va pH 3.37 bo'lgan nuqtaga yaqinlashmoqdamiz. Ushbu nuqtada qaysi zarrachaning konsentratsiyasi ko'proq? E'tibor bering, biz xlorid kislota qo'shib kelmoqdamiz. Demak, kislota ta'sirida mana bu anion sekin asta, demak, kislota shakliga aylanadi va sarbat kislota o'ng tomonga yurganimiz sari ko'payib boradi. So'zsiz mana bu nuqtada sarbat kislotaning konsentratsiyasi sarbat anionining konsentratsiyasidan yuqori bo'lishi kerak. H6H7O2 ning konsentratsiyasi demak yuqori bo'ladi C6H7O2 minusning konsentratsiyasidan. Demak, biz aniq javobni topdik. Sarbat kislotaning konsentratsiyasi yuqoriroq bo'lar ekan ushbu pH qiymatida. Biroq biz qanchaga yoki nechi baravar yuqori bo'lishini ham aniq aytishimiz mumkin. Keling, biz sarbat kislotaning kuchsiz kislota ekanligini eslaymiz. Demak, H6H7O2 u kuchsiz kislota va qayta reaksiya orqali dissotsiatsiyaga uchraydi. Natijada H+ bilan sarbat anioni hosil bo'ladi. Ushbu reaksiya uchun muvozanat konstantasini yozadigan bo'lsak, Ka, ya'ni kislotalik konstantasi barobar H+ ning konsentratsiyasi ko'paytirilgan sarbat anionining konsentratsiyasi va bo'lingan erkin sarbat kislotaning muvozanat holatdagi konsentratsiyasi. Ushbu kislota uchun kislotalik konstantasi yodingizda bo'lsa, 1.7 ko'paytirilgan 10 darajasida -5 ga teng edi. Va biz masalada mana bu yerda H+ ning muvozanat holatdagi konsentratsiyasini ko'rib turibmiz. Mana u 3.137 ga teng. Keling, ushbu sonni mana bu yerga olib kelib qo'yamiz va nisbatni hisoblaymiz. Demak, menda 10 darajasida -3.137 konsentratsiyali H+ ma'lum, chunki pH ning qiymati 3.137 degani, biroz o'ngroqdan yozib qo'yaman, H+ ning qiymati 10 darajasida -pH bo'ladi degani, ya'ni 10 darajasida -3.137 ko'paytirilgan. Demak, sarbat anionining konsentratsiyasi bo'lingan erkin sarbat kislotaning konsentratsiyasi. Demak, bu yerda erkin sarbat kislota ko'proq bo'lishini bilgan holda keling tenglikni shunday qilamiz. Demak, sarbat kislotani o'ng tomonga olib o'tamiz, sarbat anionini ham o'ng tomonga olib o'tamiz. Mana bu sonni esa chap tomonga olib o'tishimiz kerak bo'ladi. Demak, 10 darajasida -3.137 bo'lingan mana bu 1.7 ko'paytirilgan 10 darajasida -5. Bu yerda sarbat kislota esa o'ng tomonga ko'paytiruv bo'lib o'tsa, suratga chiqib ketadi H6H7O2. Sarbat anioni esa o'ng tomonga bo'lib o'tadi, demak makhrajga tushib ketadi C6H7O2 minusning konsentratsiyasi. Ushbu nisbatni hisoblasam, demak, qavs ichida 10 darajasi -3.137 bo'lingan qavs ichida 1.7 ko'paytirilgan 10 darajasi -5. Qavsni yopamiz va nisbatni hisoblaymiz. 25.1. 0 dan keyin 9 bo'lgani uchun men 1 deb yaxlitlayapman. 25.1. 25.1.
e'tibor bering, sarbat kislota sarbat anionidan 25.1 marta ko'p bo'lar ekan, pHning qiymati 3.37 bo'lsa. Demak, biz yuqoridagi grafik orqali aynan sarbat kislotaning konsentratsiyasi ko'proq bo'lishini tushuntirgan bo'lsak, pastdagi muvozanat konstantasi orqali hisoblagan tengligimizdan aynan sarbat kislota sarbat anionidan necha barobar ko'p ekanligini ham aniqlash imkoni tug'ildi.